Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lmayin, biz faqat bir nuqtada uchrashamiz. Bu Nadir Rish TV streamlari. Bugun Istanbul shahrida Javohir degan olish-berish markazi bor. Olish-berish, ya'ni savdo majmuasi bor. O'sha savdo majmuasidan sizlarga bir qiziqarli vlog tayyorlab beraman. Hozir o'sha yerga ketyapmiz. Ushbu vlog sizlarga albatta yoqadi degan umiddaman. Ekrandan yiroqlashmang. Qani ketdik. Bu Lalali universiteti, judayam chiroyli va katta-kam muhtasham universitetlardan biri. Hozir yilda o'sha yilda o'tkazyapmiz. Bu universitetga O'zbekistonimizdan juda ham ko'p insonlar o'qib chiqishgan. Meni maktabimdan ham bizning bir direktorimiz mana shu yerda o'qib ketgan ekan, bizga dars davomida aytib bergan edilar. Hozir shuni sizlarga aytib o'tay dedim, lekin juda ham zo'r, juda ham katta universitet, mana ko'rishlaringiz mumkin. Yaxshi ko'rinyaptimi yo'qmi? Mana hozir metroga tushdik, metro orqali ketyapmiz o'sha yerga. Lütfen bekleyiniz. Hozir metrodan ham tushib oldim. Yuqoriga chiqamiz hozir. Xo'sh, mana ichkarisiga kirib olaman hozir. Metrodan kelganligimiz uchun primoy o'sha savdo majmuasining ichiga kirdik. Yuzini ko'rsata olmadim sizlarga, lekin juda ham katta, bir necha qavatlardan iborat bo'lgan savdo majmuasi. Hozir sizlarga o'sha necha qavatligini sanab ko'rsatib beraman. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. O'zlaringizga kerakli, qiziqarli, foydali narsalarni olasiz degan umiddaman ushbu videomdan. Qani, ketdik. Bu yerda istagan kiyim-kechak yoki boshqa turdagi narsalardan firmalardagi do'konlarni ko'rishingiz mumkin. Masalan, mana Zara xohlagan turdagi kiyim sotadigan yoki oyoq kiyim, xullas nima kerak bo'lsa, mana shu yerdan bemalol topishingiz mumkin. Kosmetik narsalar yoki shampun, shunaqa narsalarda hamma sifatli firmadagi do'konlari mana shu yerda mavjud. Agar siz Istanbulda bo'lsangiz, bemalol mana shu yerga kelib o'zingizga kerakli narsalarni topishingiz mumkin. Men sizlarga mana shu yerni maslahat beraman, agar biror narsa kerak bo'lsa. Kiyim-kechakdan hamma narsa, arzonlari ham bor. Qo'rqmasdan kelsalaringiz bo'ladi. Shishli degan, Mejdiko'y degan joyda ekan. Hozir ushbu Javohir degan olish-berish markazi Shishli Mejdiko'y degan joyda, metro bilan bemalol kelsalaringiz bo'ladi. Lalidan minib keldim men. Boshqa joylardan ham minib kelsangiz bo'ladi. Hozir sheriklarimni yo'qotib qo'ydim. Ularni oqtaryapman, lekin hech qayerda chiqishmayapti. Sizlar ko'rmadilaringizmi? Hozir sizlarga Zara'ni ko'rsatdim. Bu yerda Gap degan o'sha do'kon ham bor. O'sha firmani ko'pchilik bilsa kerak, ya'ni ko'pincha kepkalari yoki jemperlarini ko'rgan bo'lsalaringiz kerak yoki kiygan bo'lsalaringiz kerak. Boshqa narsalar ham bor. Kurtka, brok, hamma narsasi bor ekan Gapni ham. Sizlarga hozir iloji boricha mashhur, ya'ni ko'proq ko'riladigan, ko'proq kiyiladigan firmalarni ko'rsatishga harakat qilaman. Adidas, Nike, Waikiki, Cotton, Lacoste, xullas juda ko'p. Hozir hammasini, de facto hammasini ko'rsataman hozir. Mana Network, ayollarni kiyin, ayollar uchun ko'proq kiyim chiqarishadi. Ayollar uchun ko'proq kiyim chiqarishadi, ya'ni sifatli u ham. Sifatli juda ham qimmat kiyimlar sotadigan magazindan biri bu ham. Qarayana kimni ko'rib qoldim. Yamachbey. Bu firma ko'rib turganlaringizday desa, demasachi. Endi obязательно deyish kerakmi? Desa deb, ha? Albatta hazil.
Bu ham sumka sotadigan magazin. Sifatli sumkalar. Valisda, ya'ni chimadan uzoq yurtga ketishingizga valislar sifatli juda ham zo'r. Olishlaringiz mumkin. Men ham uni maslahat beraman, chunki bitta menda ham bor undan. Binafsha rangli. Adidas sportivni magazin, Adidasda o'zlaringiz bilganlaringizdek, sportivni hamma narsa. Nimaga ichkaridan video olmayapsan desangiz, sheriklarimni topgandan keyin ichkaridagi boshqa sizlarga boshqa firmadagi narsalarni hozir ko'rsataman. Ichki narx navolarini ko'rsataman. Oldin sheriklarimni topishim kerak. Yo'l-yo'lakay sizlarga qaysi firmalar borligini ko'rsatib o'tib ketyapman. Va nihoyat sheriklarimni topdim. Mana ular hozir ko'rsatdilar. Endi kiyim ko'rsagan bo'ladi. Hozir biz Collins degan magazinga kirdik. Kiyimlarni ko'rsataman, narx-navolarini. Yangi sezonga kurtkalar chiqibdi bizga. Mana juda ham chiroyli kurtkacha, narxini ko'rsataman sizlarga. 299 50 dollardan ozgina ziyodroq. Kurtka. Magazinlarga yaxshigina skidga ketdi ekan hozir. Nimani sharofati bilan, lekin bilmayman. 20-10% skidkalar bilan. Shuncha narxi arzon bo'lsa, qimmat ekan narxlari. Qariga chiqamiz hozir. Ha, ketdik. Habibni markasi mana. Habib kiyib yuradigan, reklama qiladigan Reebok. Va mana dronlarga qiziqadiganlar uchun 190 lira ekan. 240 lira mana bu. Buni ham bilmadim, necha pul. Lekin mana maydachalar ham bor ekan. Bu kattasi ham bor ekan. Narxi 990 TL ekan, bu 150 dollar. Harley Davidson. Amerikanski juda ham mashhur etiklardan biri. Necha pul? 419. 419 lira ekan. Ya'ni necha pul bular? 80 dollarmi? Bu oyoq kiyim magazin. Juda ham katta va hashamatli. Hozir oyoq kiyim ko'ramiz. Bizlarga mos chiqadimikan, yo'qmikan? Sportivni oyoq kiyim tarafga o'tamiz, har doimgidek. Hoppa, sportivni oyoq kiyimlarimiz. Nike va yana Nike. Narxi 400 lira ekan, 400 lira. Bemalol narsalarni ko'radi, yarashgan bo'lsa agar menga, buni olaman. Ana. Qo'sha kurtkalar. Bunga mana bu kurtkani kiyib ko'ryapman hozir, qanday bo'ladi bilmadim lekin. Bu ham juda zo'r ekan. Ikkalasi bir xil ekan, faqat rangi boshqa ekan. Shuni olamanmi? Qaysi biri yarashgan bo'lsa kommentariyaga yozib qoldiringizlar. O'shani kiyib olaman bu safar. Hozir oyoq kiyim olaman albatta. Rahmat kattakon. Mana bu oyoq kiyim, lekin menga juda ham yoqdi. Usti zamishni. Lekin juda ham zo'r. Qani narxini sizlarga ko'rsam. 60 euro. 60 euro. Zo'r, og'ir, lekin ozgina og'ir ekan. Yengilroq deb o'ylagan edim. Oyoq kiyimlar va yana marsovka. Aziz yurtdoshlar, shapka olmoqchi bo'lganlarga sizlarga ajoyib bir qiziqarli shapkalardan birini ko'rsataman va uni narxini ko'rsataman. Mana sizlarga shapka ko'rsatayotgan bo'lishi mumkin. 269 TL, ya'ni 50 dollar. Shapka. Mana. Yaqinda aksiya o'tkazaman. Aksiyamga sovg'alar nima bo'ladi desangiz, qatnashuvchilar bo'lsa agar, sovg'alar nima bo'ladi desangiz, xohlasalaringiz, mana bunaqa qo'lga taqadigan yoki endi o'g'il bolalarga ham, qizlarga ham bor bunaqa narsa. Agar xohlasalaringiz, pul soladigan kashilok yoki shunga o'xshagan narsalarni qo'yaman aksiyaga, yutuq sifatida o'shanaqa narsalar qo'yaman. Kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turingizlar. Shunaqa narsalardan aksiya o'tkazaman, xudo xohlasa qatnashasizlar degan umiddaman.
Ama nasıl savun mu karayla? Maşla hem nasıl savun? Ana, koştun ya sergen. Paramı geç görmedim maşla hem nasıl savun? Hem nasıl savun maşla ben? Hayatlar. Mana buning ko'rinishi. Ha, yaqinroqdan olay. Necha etaj? 1 2 3 4 5 6-chi etajgacha. Hozir bizlar 5-chi etajdami? Yo'q, 4-chi etaj deganimiz. 5-chi etaji, orqamdagi 5-chi etaji ovqatlanadigan joy. Hozir o'sha yerga ovqatlanishga chiqamiz. Ko'rib turganlaringizda chiroyli va juda ham katta savdo majmuasi mana. Xo'sh aziz do'stlar, aylanib ham charchadik, endi ovqatlangani keldik. Odam yuraverganidan keyin qorni ochar ekan. Hozir pitsa yegani keldik bolalar bilan. Sizlarga ko'rsataman. Mana pitsamiz ham tayyor. Hozir yeyishni boshladik. Sizlarga yoqimli ishtaha. Menga ham yoqimli ishtaha. Ovqatlanganimizcha ketib qolmay turasizlar ha. Aziz do'stlar, uni qaranglar. Menga bo'sh tovoqni olib kelib tashlab qo'yib ketishibdi. Mana bular lekin yeyishyapti. Bugun qilgan vlogim shu bilan o'z nihoyatiga yetsiga yetdi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan qilgan o'z vlogim o'z nihoyasiga yetdi. Kanalimni kuzatib boring. Kanalga podpisatsiya qilib, like bosishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling. Yaxshi. Bo'pti.